Selamünaleyküm, hürmetli ortalar. Bugün haliyem 13. April, bana saat 6 yarım oldu. Ama bu sefer hemen dostlarına hayırlı tan, roz ayamlarımı buraya bulsun. Sizlerde körüp durduğunda Allah razı olsun. Hürmetli ortalar, hazır bahar faslı, aynı baharda ortası geçildi. Güdeyem, en dekhançılıydı, meselesi hal buluyordu, yani peyitlerde. Şükürlerde keserlik çıkardı, çırağı çıkardı, hem her bir bala kurt çıkardı. Şunun için, bana hazır bir hafta aldım. Abrabotga qilgan edik ximiya vositalarini. Endi bugun vitaminlar sepyapmiz. Vitaminlarimiz mana yana nomini aytib, qaysi vitamin nomini ayting dedi. Bizda nomi sizda yo'q, sizda bori bizda yo'q. Shuning uchun o'rtalar agro magazinga borib, vitamin bormi, agro vitamin deylar. Mana. Agro vitamin hamma narsa, kartoshka, pomidor, makkajo'xori, bug'doy, paxta, hatto bodring, hamma meva chevalarga degan. Bu mikroelement bo'ladi. Bundan endi 30 gramdan mana. Mana o 70 gramlik. 30 gramdan quyamiz mana. 10 litrga 30 gramdan. Liboya Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, O'zbekiston Liboya agro magazinga bor vitamin barkidan oziqlantiradigan vitamin bersangiz beradi. Plus mana o'sha ko'p yerda yo'q ekan endi hali agro max. Udar max ekan mana bundan 10 litrga 50 gramdan. Kimda bo'lsa, bo'lmasa endi bu Farg'ona oblastida o'sha adreslarni qo'yganmiz. Bog'dod rayonida bor ekan mana. Bunda neft mahsulotlari bor. Yaxshi mutaxassis bo'lsa neft mahsuloti bor, vitaminlardan bersangiz beradi. Endi yana plus hozir mana qarang. 1-2-3 gram mana litr azot mana. Savoryapmiz. Ham 5 gram 6 gram mana kaliy mana. Ana bo'ldi. 10 litrga 5 gramdan kaliy yo bo'lmasa o'sha azot mahsuloti. Bu vitamin bo'ladi. Hozir shu barkidan oziqlantirish juda ham yaxshi bo'ldi. Juda yaxshi effekt beryapti. Chunki bu vitaminlar hozir barkini rivojlantiradi, barkini qop qora etiradi. Endi birdaniga qora etirmaydi. Masalan, bugun seping, 4 kundan keyin yana seping, yana 4 kun, 12 kunda 3 marta shu vitaminni sepib qo'ying. Endi mana udar max bizda bo'lsa, avva yo'q bo'lsa, unda mayli o'sha vitaminni seping. Mana 5 gramdan 10 litr, 20 litr suvga 5 gramdan 1 litr azot, 5 gram kaliy qo'shib yuboring. Bu ham sizga mikroelement bo'ladi. Chunki barkidan oziqlantirish skoro pomish bo'ladi, eksterni yordam bo'ladi. Shuning uchun juda ham ehtiyot bo'linglar, yana qaytarib aytaman. O'sha vitamin agro magazinlardan vitamin barkidan oziqlantirish uchun nima tepish kerak desalaringiz, beradi. Uni nomini qizig'i yo'q, faqat o'sha magazinchidan so'ranglar, javob beradi o'sha nimasiga. Gapirgan gapiga javob bersa, keyin olib sepinglar. Endi bizni qo'ni-qo'shni atrofimizda bo'lsangiz, aytardim, bizda bor narsa o'sha boshqa joyda yo'q. Shuning uchun bo'sh kelmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'g'ri o'rtalar, bog'dorchilikda bachkana ishlari juda ham ko'p. Albatta yaxshi meva, yaxshi narsa olish uchun albatta mehnat kerak. Shuning uchun bozorga borsangiz ham yaxshi narsa qimmat bo'ladi, yaxshi kiyim ham qimmat bo'ladi, yaxshi do'stlar ham qimmat bo'ladi. Hech qachon hech kim mehnatsiz natijaga erishib bo'lmaydi. Shuning uchun shu tez-tez shu profilaktika obrabotkalarga bo'sh kelmanglar. Barchasini aytib borilyapti. Yana emini so'rashadi, savol beradi. Nomi nima vitaminingizni? Umumiy agrovitamin deyiladi. Buni farqi yo'q. Nomi har xil, 100 xil, 1000 xil agrovitaminlar bor. Hammasi o'sha javob beradi, faqat o'sha magazinchi sizlarga aytadi. Qanaqa
Bunda hiç kimde zahar yok. Zaharlı modda dahil. Böyle üzümler giyem, sepsa bulardı hazır. Böyle üzümler giyem, şöyle sep yaptık. Ana. Üzümler giyem bir yerdik. Umumiy, nima meva bo'lsa, hammasiga tepyapmiz.